Ibratjon ukam, sanga video bu. Toqqa chiqib tishlab ravoj yeyman devdi. Mana sanga, mana ravoj, mana. Kelmading. Kelmading. Opa. Mana ravoj, mana. Mana. Man o'zim tishlab o'rniga yeb qo'yaman, mana. Я на лыжи один раз стал и чё, падать Как раз начал, голубая а у футболка. Него же вот здесь вот не сгибающийся, вот, Ha, mana, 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 mana. Mana buni ravoj deydi, mana. Kim? Mana. я думал, голень сломал. О, какой длинный кот. Во, вот так. Tog'lar, mana. Я лучше на жопу Да? сяду, салафа постелю. Mana buni ravoj deydi, mana. Рулить могу там. Buni haqiqiy mehnat qilib, О, отлично. 2510 metrga chiqib, tog'larga, mana, mana. Yo, oqda shu yerda ko'rsatib yubordi 2500. Нет, еще раз. Shu joylarga chiqib Ты чё, yesa, Все, снял. mazzasi boshqacha bo'ladi. Ibratjon ukam. не улетел?